bo'lmagan. PUBG Mobile mayli-ku, O'zbekistonda ERP keldi akalar. ERP soat 7 da ochilar ekan. Ko'rsanglar bo'ladi, soat 6:30da turib, harakat qilib, bankomatga borib, ERPni olishga tayyor bo'lib turinglar. Unaqa paytda faqat uchi servisimiz PUBG'ni o'zi yordam beradi. Uchi servis soat 7 da chunki bo'lmaydi. Sizlarga bitta narsani ko'rsataman deyotgandim. PUBG tarixidami, O'zbekistonda ham bo'lmagan bunaqasi hali. Aka, uxlang, shunaqa yozasizlar. Izlashni boshlasizlar. Yo'q, bo'lmas. Aka, uxlang. Bu yoqqa ham o'qilaylik. Da. Aka, uxlang. Chiqmayapti cho'pda, aka, uxlang. Aka, uxlang. Bo'lamadi, uxlang bo'lamadi. Chiqmayapti akalar, chiqmayapti. Hech bo'lmasa ID'sini ko'rmabman deyaveradimi? Nega, nimaga ko'rolmadim shuni? Cho'ta chiqmayapti. Kirasizlar, agar chiqsa mana. Okey. Mana chiqdi akalar, mana aytganim, mana akkaunt ko'rinishida oddiy, lekin qaranglar. Qaranglar, bir minut. Uni kolleksiya 90, level ham 90. Nima deyapti bu? Level bilan kolleksiya bitta 90. Kamiga 30 bitta superkar 17 ta prokachka, 130 bitta prokachka, 586 ta mifik, 2106 ta mifik moda, 1425, buni bilmayman, sariqda ham tushunmayman. 56 buni bilmayman, lekin balkim monog'alardir, X-Suite mo'miyalardir. X-Suite 10 ta, nima deyapti akkaunt? Bomba akkaunt. Akkaunt qaranglar. 406 ni qaranglar. Hammasi borda, yo'q deyishdi, o'zi yo'qda boru. Shit bo'lamo, Godzillada kelgan 406 lar ham turibdi, mana qaranglar. Godzillada kelgan 406 lar turibdi. Kamiga akalar, men qiziqayotganim shu forma qani? King Kong Godzilla kelgan-ku, to'g'rimi, bilasizlar? Godzilla kelganda qani Kong ham bo'lgan ekan. Kongda lekin men ko'rmaganman. Lekin buni hali ko'rsataman desam, rosa ko'p narsalar bor. Men ko'rmagan setlar ham bor. Что hozir men ko'rsatgandek ana qilsanglar, mana ko'rmaganman buni setini, King Kongni setini ko'rmaganman Godzilla set kelganda. Lekin unga qo'shilib Godzillani o'zini ham seti turibdi. Nima deyapti akkaunt? Bomba akkaunt. O'zbekistonda nomer 3-o'rinda tursa kerak bu. 3-o'rin. Birinchisi Kometa. Ali bu 3-o'rinda. Boshqa 90 ga chiqqan akkaunt yo'q menimcha O'zbekistonda. Mana Godzilla formalar turibdi akalar. Nima deyapti bu? Akkaunt prosto bomba qilib yuborgan aka, yirtib yuborgan. Akamizni oddiyligini yaxshi ko'raman deyman-da. Bratanimiz bu yana hamma narsasini oddiy qilib qo'yibdi, qaranglar.
kiraverish hammasini bitta qilib qo'yibdi, bo'ldi, brat. Titrlarni qaranglar. Brat, oddiylikni yaxshi ko'raman deyman. Kibri yo'q, brat bilan ham gaplashib ko'rdik. Kartada o'ynamadik. Birga turib gaplashib, anaqa qilib gaplashib ko'rdik. Muomalalariga prosta gap yo'q. Muomala qiyrat bordilar. Mendan kattami, kichkinami bilmayman lekin prosta qiziqayotganim akkaunt bombada. Men hayron qolganim. Kolleksiya ham 90, level ham 90. Anaqa nusxalab qo'yamiz. Lekin buni anaqa Real akaga ID'sini beramiz. Real aka ham buni obzor qilmasa bo'lmaydi. Akkaunt prosta bomba kelib, prosta bomba. Ko'rsatay desam men erinib ketaman. Sedanga qaranglar bu. Nima deyapti bu? To'g'ri, unaqa ko'p emas. Bu-chi? Bunda ham normallik, bunda 13 ta. Bunda ham normallik. O'zini urbaniga o'ziga bo'ladi. Boshqalarda ham normallik mana. Hatto rikshada ham bor. Hatto rikshasiga ham bor-da. Tank bo'ladimi, veli bo'ladimi, ot bo'ladimi? Bunda ham bor işte. Baggiga kelsak, baggi, voy. Godzillani anaqasi bor ekan akalar. Godzillani anaqasi bor ekan. Prosta bomba akkaunt prosta bomba akalar. Men hech narsa deyolmayman. Brat, sizga gap yo'q. Prosta akkaunt bomba, gap yo'q aka. Prosta akkauntni bomba qilib qo'ygansiz. Молодец. Gap bo'lishi mumkin emas. Keyin meni bot deyotganlar, bu o'zimning shaxsiy akkauntim. Keyin bot akkauntda deyapti degani bu bot degani emas. Bot akkauntni kuchaytiryapti degani ham bot degani emas. O'zimni ko'rsatish bo'lsa, mana TDM desanglar, TDM qiyrataman. O'ynamoqchi bo'lsanglar, ID qoldiring.